Hamiga salom do'stlar. Bugun robototexnika kursi o'quvchilarining birinchi darsi. Keling, ularni kuzatamiz va fikrlarini bilib olamiz. Hamiga salom. Assalomu alaykum. Uzr, biroz vaqtingizni olib, o'quvchilarga savol bermoqchi edik. Assalomu alaykum. Bu bemalol savollar bo'lsa. Assalomu alaykum. Ismi sharifingiz? Ismoilov Bobur. Ismoilov Boburbek. Bugun robototexnika kursi bo'yicha birinchi darsingiz, to'g'rimi? Ha. Dars qanaqa, yoqyaptimi? Ha. Yoqyapti. Qiyin emasmi? Yo'q. Umuman qiyin emasmi? Osonmi? Oson. Ah, xo'p, oson. Yaxshi. Dansha. Assalomu alaykum. Oson. Ismi sharifingiz? Xabotanov Nodirbek. Nodirbek. Xo'p, kurs sizga qanaqa, yoqyaptimi? Yo'q. Qiyin emasmi? Yo'q. Assalomu alaykum. Assalomu. Ismi sharifingiz? Otaxonov Abdulaziz. Abdulaziz, bugun robototexnika bo'yicha birinchi darsingiz ekan. Do'stlaringiz qiyin emas deyishdi. A sizga ham qiyinmi, osonmi? Oson. Oson? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi. Testa qildik. Ish qanaqa ketyapti? Osonmi, qiyinmi? Oson. Hozir siz nima bilan shug'ullanyapsiz? Men finallarni yoqishga urinyapman. Svetni yoqishga harakat qilyapsiz, to'g'rimi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ismi sharifingiz? Abdug'afar Jahongir. Jahongirbek. Xo'p. Do'stlaringiz aytishdi, birinchi dars qiyin bo'lmayotgan ekan. Sizga ham qiyinmi yoki osonmi? Oson. Oson. Xo'p. Birinchi dars o'zi qanaqa, yoqdimi? Zo'r, yoqdi. Yoqdi. Hozir aynan nima bilan shug'ullanyapsiz? Hozir mana shu fonarlarni yoqmoqchiman. Ko'ryapman, allaqachon bir nechta chiroqlarni yoqib bo'libsiz. Volt, amper, rezistor deganlar o'zi nima narsa ular? Elektr simida. Elektr simlar. Assalomu alaykum. Ismi sharifingiz? Rajabboy Feruzbek. Feruzbek, siz hozir nima bilan shug'ullanyapsiz? Svet yoqish bilan. Svet yoqish bilan. Svet yoqish uchun kerak bo'ladigan elementlarni o'zingiz qidirib topasizmi? O'zingiz bittalab qidirib topasiz, to'g'rimi? Nima kerakligini qayerdan bilasiz? Tushuntirishdi, o'rgatishdi. O'rgatishgandan keyin topish ham oson bo'lyapti, to'g'rimi? Xo'p, omad. Nastroyeniyani ko'taramiz. Ertalabdan turib kelishgan, o'shaning uchun menimcha hozir energiyaga to'lib olishmagan. Bo'ldi, xo'p, rahmat, hammaga omad. Mana bugun robototexnika kursi o'quvchilarining birinchi darsini ko'rib chiqdik. Keyingi darslarni ham sizga ko'rsatishda davom etamiz. Xayr.